Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi video darsligimizda yangi gaplar hamda yangi dialoglar bilan tanishamiz. Yangi gaplarimiz. Onol buto ilchik chamnida. Bugundan boshlab barvaqt uxlayman. Onol buto ilchik chagiro hissimnida. Bugundan boshlab barvaqt uxlashga qaror qildim. Kimnyon buto tam beril an piyumnida. Bu yildan boshlab sigaret chekmayman. Kimnyon buto tam beril an piyugiro hissimnida. Bu yildan boshlab sigaret chekmaslikka qaror qildim. Murel mashiro chubangay qasim nika suv ichish uchun oshxonaga bordingizmi? Ye, murel mashiro chubangay qasim nida. Ha, suv ichish uchun oshxonaga bordim. Shin baril saro shijangay qasim nika oyoq kiyim sotib olish uchun bozorga bordingizmi? Ye, shin baril saro shijangay qasim nida. Ha, oyoq kiyim sotib olish uchun bozorga bordim. Chon aril haro yoppangay qasim nika qo'ng'iroq qilish uchun qo'shnixonaga bordingizmi? Ye, chon aril haro yoppangay qasim nida. Ha, qo'ng'iroq qilish uchun qo'shnixonaga bordim. Omninan chamil charo chagipangay qasim nika opam uxlash uchun o'z xonasiga ketdimi? Ye, omninan chamil charo chagipangay qasim nida. Ha, opam uxlash uchun o'z xonasiga ketdim. San chegil haro nagasim nika sayr qilish uchun chiqib ketdimi? Ye, san chegil haro nagasim nida. Ha, sayr qilish uchun chiqib ketdim. Sonol shisiro yokshire qasim nika qo'lini yuvish uchun vannaxonaga ketdimi? Ye, sonol shisiro yokshire qasim nida. Ha, qo'lini yuvish uchun vannaxonaga ketdim. Shigeril saro pekua jome qasim nika soat sotib olish uchun unvermakka ketdimi? Ye, shigeril saro pekua jome qasim nida. Ha, soat sotib olish uchun unvermakka ketdim. Chin guril mannaro shineye qam nida. Do'stim bilan uchrashish uchun shaharga ketyapman. Minsunun yungaril poro qikchangay qam nida. Minsu film ko'rish uchun kinoteatrga ketyaptim. Chonun shiomil chiro hakkiye qam nida. Men imtihon topshirish uchun maktabga ketyapman. Tong sengi chegil pilliro tusaguane qasim nida. Ukam kitobni vaqtincha olib turish uchun kutubxonaga ketdim. Miniga osil saro pekua jome qam nida. Mini kiyim sotib olish uchun unvermakka ketyaptim. Hyongi kochil saro kochibe qam nida. Akam gul sotib olish uchun gul do'koniga ketyaptim. Haksingdiri undongil haro cheyukkane qam nida. O'quvchilar sport bilan shug'ullanish uchun sport zalga ketishyaptim. Hangugonin oryopchiman chemissim nida. Koreys tili qiyin biroq qiziqarli. Sashanin oroshiya saramijiman hangung maril charam nida. Sasha rossiyalik biroq koreys tilida yaxshi gapiradi. I chegin chemissim nida. Kurochiman pissam nida. Bu kitob qiziqarli biroq qimmat. I chegin chemichiman pissam nida. Bu kitob qiziqarli biroq qimmat. Urinan pangil muksim nida. Kurochiman chijiril an muksim nida. Biz non yeymiz biroq pishloq yemaymiz. Urinan pangil mukchiman chijiril an muksim nida. Biz non yeymiz biroq pishloq yemaymiz. Chigim pigonam nida. Kurochiman iril hayatem nida. Hozir charchayapman biroq ishlash kerak. Chigim pigona jiman iril hayatem nida. Hozir charchayapman biroq ishlash kerak. Chigimin pomim nida. Kurochiman chupsim nida. Hozir bahor biroq sovuq. Chigimin pomijiman chupsim nida. Hozir bahor biroq sovuq. Nado kago shipsim nida. Kurochiman kalisopsim nida. Mening ham borgim kelyapti biroq borolmayman. Nado kago shipchiman kalisopsim nida. Mening ham borgim kelyapti biroq borolmayman. Imshigi aju mashissim nida. Kurochiman domu pega purum nida. Taom juda shirin biroq qornim juda to'q. Imshigi aju mashichiman domu pega purum nida. Taom juda shirin biroq qornim juda to'q. Himitim nida. Kurochiman chilgopsim nida. Qiyin bo'lyapti biroq mamnunman. Himi tiljiman chilgopsim nida. Qiyin bo'lyapti biroq mamnunman. Chin guga vassim nida. Kurochiman mon mannasim nida. Dostim keldi biroq uchrasholmadim. Chin guga vachiman mon mannasim nida. Dostim keldi biroq uchrasholmadim. Haga nassim nida. Kurochiman chamassim nida. Jahlim chiqdi biroq sabr qildim. Haga natchiman chamassim nida. Jahlim chiqdi biroq sabr qildim.
Chamoilcha ismnida kurochiman yojoni pigone ismnida uxladim, biroq avvalgidek charchaganman. Chamoilchachiman yojoni pigone ismnida uxladim, biroq avvalgidek charchaganman. Usos ismnida kurochiman kibunun chochi ana ismnida kuldim, biroq kayfiyatim yaxshi emas edi. Usochiman kibunun chochi ana ismnida kuldim, biroq kayfiyatim yaxshi emas edi. Duni vasimnida kurochiman kimbang nogasimnida qor yog'di, biroq darro erib ketdim. Duni vachiman kimbang nogasimnida qor yog'di, biroq darro erib ketdim. Pega kopasimnida kurochiman shigani opsosimnida qornim och edi, biroq vaqtim yo'q edi. Pega kopachiman shigani opsosimnida qornim och edi, biroq vaqtim yo'q edi. Himit rossimnida kurochiman chilgavossimnida qiyin bo'ldi, biroq mamnun bo'ldim. Himit rochiman chilgavossimnida qiyin bo'ldi, biroq mamnun bo'ldim. Shiktang eso restoranda. Chinanju iryo ire sonmi hago shiktang e kasimnida. O'tgan yakshanbada sonmi bilan restoranga bordik. Urinan changae anjasimnida biz oynaning yoniga o'tirdik. Urinin kusogi annin gosil choahimnida biz burchakda o'tirishni yaxshi ko'ramiz. Chongabon agashiga menyu rel katta juvasimnida ofitsiant xonim menyu olib kelib berdi. Bosil tishiga simnika nima yeysizlar? Urinin kakcha mokko shipin gosil kollasimnida biz har birimiz yegimiz kelgan narsani tanladik. Yogi kimchi chige irin bunagoyo kimbab irin bun katta juseyo. Bu yerga kimchi chige bir porsiya va kimbab bir porsiya olib kelib beringchi. Chamshihu agashiga kimchi chige va kimbabol katta juvasimnida biroz vaqt o'tgach xonim kimchi chige bilan kimbabni olib keldim. Urinan mashikki bo'g'osimnida biz mazza qilib yedik. Pabol tamukko naso urinan tonol nego navasimnida ovqatni hammasini yeb bo'lgandan keyin biz hisoblashdik va chiqib ketdik. Tovun got, chun got, issiq, sovuq. Tovun goshi chuvayo, chun goshi chuvayo, issiq yoqadimi, sovuq yoqadimi? Imak tinnin got, musiqa eshitish. Nanin imak tinnin gosil chuvahimnida, men musiqa eshitishni yaxshi ko'raman. Chukku hanin got, futbol o'ynash. Namja aydirin chukku hanin gosil chuvahimnida, o'g'il bolalar futbol o'ynashni yaxshi ko'rishadi. Yogi eso iranin goshi himdiroyo, bu yerda ishlash qiyinmi? Urinin sajin chingnin gosil chuvahimnida biz suratga tushishni yoqtiramiz. Samushir eso kidarige simnida ofisda kutaman. Deyl achme oshige simnika, ertaga ertalab kelasizmi? Boasil mashige simnika, nima ichasiz? Hong charil mashige simnida, qora choy ichaman. Hanguge kamyon chonaril hage simnida Koreyaga borganimda qo'ng'iroq qilaman. Suril mani mashimyon kongange chochi ansimnida spirtli ichimlikni ko'p ichsangiz sog'ligingizga zarar bo'ladi. Domu mulmyon kaji mapshida agar haddan tashqari uzoq bo'lsa bormaylik. Bugungi sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan yangi gaplarimiz hamda yangi dialoglarimiz mana shulardan iborat edi. Albatta, bizning video darsliklarimizni like boshlik bilan qo'llab turing. Sizlar bilan keyingi video darsliklarimizda uchrashguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.